bismillahir rohmanir rohiym bismillahir rohmanir rohiym sahobalar hayoti mavzusidan oo'tgan darsimiz davom etyapti bugun yigirma uchinchi yanvar ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda muqaddimani boshlagandik hali ham shu muqaddimadamiz ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatlari haqida tanishtirilyapti husayn roziyallohu anhu ali roziyallohu anhudan buni rivoyat qilayotgandilar yana aytadilarki men otamdan rasulullohning majlislari haqida so'radim qanday edi aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tirsalar ham tirsalar ham yani tursalar ham zikrda o'tirib turardilar ya'ni doim zikrda edilar va joy tanlamasdilar va joy tanlashdan qaytarardilar ham yana o'sha o'tgan darsda aytgan gapimizda aytamiz ya'ni odam o'ziga izzat talab qilishi bu e, makon tanlashi xuddiki haligi tug'imaydigan tovuq tuxum tug'ish uchun joy tanlashiga o'xshaydi ish qilayotgan odam qanaqa ka joyda bo'lsa ham ishini qilib ketaveradi ana shuni aytilyapti mana rasululloh rasululohsallloh alayhi vasallam hech qachon joy tanlamaganlar joy tanlashdan qaytarganlar va agar bir qavm oldiga borsalar majlis qayerda tugagan bo'lsa o'sha yerda o'tirib ketaverardilar ya'ni oxirgi oh, odam qayerda bo'lsa o'shani yonidan o'tirib ketaverganlar va ana shunga buyurardilar har bir sheriklariga nasibasini berardilar ya'ni yonlarida o'tirgan kishilarga torlik qiyinchilik tug'dirmaganlar va yonida o'tirgan kishi rasulullohni rasulullohga eng hurmatli odam deb o'ylardi o'zini o'zidan boshqa yer yuzida rasulullohga bir hurmatli odam bo'lmasa kerak deb o'ylardi hamma shunaqa deb o'ylardi ya'ni shunday rasululloh yonlarida o'tirgan odamni rioyasini qilganlaridan hamma odam rasulullohni yonida o'tirganlar meni rasululloh qattiq hurmat qilyaptilar deb o'ylagan rasululloh bilan birga o'tirgan kishilar yoki rasululloh bilan birga turgan kishilarga hojati bilan tursa birov unga sabr qilardilar to u ketadigan bo'lguncha ya'ni birov o'tiradimi rasulullohni yonida yoki ya birov turadimi u gapini hojatini tugatmaguncha rasululloh ketybormaganlar u birinchi bo'lib ketardi o'zi va kim rasulullohdan bir hojatini so'rasa uni albatta bajo qilib qaytarardilar yoki hech bo'lmaganda yumshoq so'z bilan qaytarardilar ya'ni agar bir odam hojat so'rasa yo'q deb bermaganlar yo berganlar o'sha narsani yoki hech bo'lmaganda bir yaxshi gap bilan qaytarganlar bu ham o'zi qur'onda buyurilgan narsada ota ona haqida kelgan agar ota onadan ham masalan munkar ishga buyurgan paytda allohni roziligi uchun yuz o'girsang aytganini qilmasang yaxshi gap gapirib yuz o'gir degan endi shuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqalarga ham qo'llaganlar bir odamga ham bir narsa so'rasa berganlar bo'lmasa hech bo'lmaganda yaxshi gap bilan qaytarganlar odamlar hammasi rasulullohni yengilliklaridan nasibador edi xulqlaridan va rasululloh ularga otadek edilar ular rasulullohda haqda teng edilar rasulullohni oldida majlislari halimlik hayo sabr omonat majlisi bo'lardi ya'ni hech mana shundan boshqa narsa kuzatilimagan qo'pollik uyatsiz gaplar besabrlik unaqa narsalar bo'lmagan majlislarda ovozlar ko'tarilmasdi hurmatlar toptalmasdi mana hozirgi ba'zi saroy mullalariga o'xshab birinchi aytadigan gapi onang bilan zino qilding degan unaqangi bir hurmatlar toptaliish gaplari bo'lmagan va qoqilish toyilishlar tarqatilmasdi buni ikki xil tafsir qilishgan ulamolar birinchisi bir majlisda o'tirgan odam bir uyatlik ish qilib qo'yadimi yoki bir gap gapirib qo'yadimi hech endi o'shani o'rtaga olib muhokama qilmaganlar odamlarga shuni tarqatishga ruxsat bermaganlar ikkinchi ma'nosi rasulullohni o'zlarini gaplarida ham qoqilish toyilish bo'lmasdi bo'lgan taqdirda ham tarqatilmasdi endi bu o'sha sahobalarni ham odobi bo'ladi o'zi rasulullohda hech qachon mana aytganlar hadisda haqdan boshqa narsa tilimdan chiqmaydi deganlar keyin odamlar rasulullohni oldida teng edi hamma ya'ni boy kambag'al hech kimni ajratmaganlar illo taqvo bilan afzal bo'lardi odamlar hamma bir birini hurmat qilardi katta odam hurmat qilinardi kichkina odam rahm qilinardi kattani katta deyish kerak mana kattaligidan yoshni de yosh deyish kerak kichkinada de hali deyish kerak hozir qarasangiz shunda aksi odamlarda kattani katta deyish yo'q yoshni de yoshda deb de uzr berish yo'q va hojat egasini esa ustun ko'rilardi ya'ni bir zarurat bilan bir odam kelib qolsa muhim narsa bilan hamma unga oldinga o'tishga huquq berardida bu ham be unge, oldunge, utişke, bir, bir, bir kerakli narsa Ha, biz shuncha paytdan beri o'tiribmiz deb odam o'zini tiqishtiraverishi kerak emas bir zarurat bilan kelgan odamdan va begona odamni ham hurmatini saqlashardi ya'ni masalan sahobalar har kuni oldida rasulullohni lekin endi chetdan kelgan odam bir so'rab ketadi shuning uchun uni hurmatini qilib unga haqlarni berishgan sahobalar oldinga o'tkazishgan va keyin hasan husayn eh, roziyallohu anhu aytadilar men otamdan rasulullohni sheriklari bilan o'tirishlaridagi yana shu siyratlari haqida so'rasam aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam doim sheriklariga xush muomala edilar ochiq chehra xulqlari yengil edi yonidagi kishilarga yumshoq edilar qo'pol qalbi qattiq masdilar baqiroqemasdilar va faxsh gaplarni gapiruvchi ham emasdilar va odamlarga ayb qo'yuvchi ham emasdilar va mazax qiluvchi ham emasedilar va bir narsani yoqtirmasalar o'shandan o'zlarini g'ofilga solardilar illoki shu bir odam yoqtirmagan narsasini aytishi ham kerak emas o'zini g'ofilga solib olish ham kifoya ya'ni g'ofilga solib olish degani ko'rmaganga bilmaganga ol olish kerak va rasulullohdan umid qilib tursa bir odam biror narsani uni umidsiz qilmasdilar hech qachon uni umidini pushga chiqarmasdilar ya'ni imkon qadar shu umid qilgan narsasini bajarishga harakat qilganlar va o'zlarini uch narsadan doim xalos qilganlar ya'ni doim shu uch narsani tark qilganlar birinchisi tortishishni ikkinchisi ko'p gapirishni kerakemas narsalarni va uchinchisi ham shunga o'xshash ekan mana behuda narsalarni deyapti endi birinchisi ma tortishishni avval darslarda ham aytgandik masalan bir odamga bir narsani aytis tushunmayaptimi ha yaxshi shunaqa deb qo'yaverish kerak illo o'zizn aytganingizni o'qtirish shart emas odamlarni ham uch narsadan tinch qo'yganlar birinchisi hech kimni yomonlamasdilar ya'ni albatta endi bu yerda shaxsiy narsalarnida munkarni inkor qilganlar va hech kimni ayblamasdilar va avratini talab qilmasdilar ya'ni kamchiligini degani kovlashtirmaganlar va savobi umidlik bo'lgan narsalarda gapirardilar gapirsalar yonlarida o'tirganlar hamma boshini egib turardi xuddi boshlarida qush turgandek turardi sahobalar bu ya'ni hamma vazminlik bilan turishligidan kinoya alanglab har xil qiliqlar qilib unaqa narsalar no bo'lmagan sahobalarda ya'ni agar rasululloh gapirsalar hamma sukut qilardi agar rasululloh sukut qilsalar hamma gapirardi m bu ham bir gaplashishlikdagi odob majlislarda hamma bir baravarga qarab bir biriga gapiravermaydi bita odam gapiryotganda boshqasi eshitadi u to'xtaganda bunisi gapiradi ana shunday rasulullohni oldida tortishish yo'q edi odamlar kulgan narsalardan kulardilar odamlar taajjublangan narsalardan taajjublanardilar bu ham rasululloh sallollohu alayhi vassallamni kamtarliklaridan ya'ni ba'zi odamlar borku mana o'zini juda katta olib hamma kulsa ham bo'zrayib o'tiraveradi yani, go'yoki men unaqa hamma qator odam emasman degandek qilib unaqa bo'lmaganlar kulinaydigan narsa bo'lsa kulganlar taajjublanadigan narsa bo'lsa taajjublanganlar va begona odamga qo'pollik qilishdan sabr qilardilar yoki o'sha qo'pollik qilishga sabr qilardilar ya'ni u kelib mana arobiylar qo'pollik qilardiku o'shanga sabr qilardilar u gapirishidami savol berishidami nimada bo'lsa ham hatto ashoblar gapirish uchun o'shalarni yetaklab kelardilar buni ham ko'p o'tganmiz ya'ni sahobalar siyratida shu bitta arobiy kelib so'rasa deb o'tirardik deyishganku o'tgan darsda termiziyda e ham gapirdik buni ya'ni buni ikki xil tafsir qilishgan o'zi sahobalar yetalab kelardi o'shanaqa odamlarni deyilganda de, birinchi ma'nosi shu ya'ni savol so'raydigan arobiyni kelishligini istab o'tirardilar ikkinchi ma'nosi e, sahobalar haligi arobiylar qo'pollik qilsa rasulullohdan uni tortib ketardilar qo'pollik qilma deb lekin rasululloh o'zlari hech qachon uni haydamasdilar degan bu ham tushadi haligi qarz so'ragan arobiylar siyratida keldi pulimni qachon berasiz deb rasulullohga dag'dag'a qilganda sahobalar uni koyimoqchi bo'ldi rasululloh qaytardilar sahobalarni teginmanglar deganlar ikkalasi ham tushadi xullas va aytardilarki agar hojat sohibini ko'rsanglar unga hojatiga yordam beringlar derdilar odamlardan maqtovni qabul qilmasdilar illo tengma teng qilayotgan odam bo'lsa qabul qilardilar ya'ni mana rasululloh ham o'zlari birovga yaxshilik qilsalar keyin u qaytarsa yaxshilikdi o'shanda endi indamaganlar lekin ibtidoan kelib birov maddohlik qilib shunaqa narsalar qilishini qabul qilmaganlar va biror kishiga gapini buzmasdilar to u odam gapini tugatmaguncha yoki haddan oshib ketmaguncha a shu ikkita holda gapini bo'lganlar ya'ni u gapini tugatsa tushunarli endi ammo haddan oshib ketsa degani masalan shariatga teskari gaplar gapira boshlasa ana shunda keyin iloji yo'q to'xtatganlar qaytarib yoki turib ketib oldidan mana bu ham ikki xil uslub shunaqangi haddan oshib ketgan odamlarni to'xtatishlikni qaytarish kerak yoki turib ketish kerak keyin husayn aytadilar men otamdan rasulullohning sukutlari haqida so'radim aytdilarki to'rt narsaga sukut qilardilar ya'ni to'rt ko'rinishda bo'lardi sukutlari birinchisi halimlik ko'rinishda ya'ni bir johilli qo'pollik qilsa ham sukut qilib qo'yaverganlar ikkinchisi ehtiyot ko'rinishida ya'ni bir narsadan qo'rqsalar yoki bir odamdan bir ishonmasalar unga gapirmaganlar uchinchisi o'lchov ko'rinishida taqdir o'lchov ya'ni bu nima degani tafakkur tadabbur degani taqdir o'lchov degan yani, de, nmsa yani, tafakkur tarzida sukut qilardilar tadabbur tarzda o'q keyingisi mana shu ham um, unga o'xshash to'rtinchisi bu tafakkur tarzida sukut qilardilar ya'ni xullas sukutlari ham bema'no sukut bo'lmagan sukut qilsalar mana shu to'rtta ishni işte biridan sukut qilgan yo halimlik qilib yo bir yomon narsani gapirishdan ehtiyot bo'lib yoki tadabbur qilib yoki tafakkur qilib sukut qilganlar işte, endi buni aytilishini sababi ba'zi odamlar sukut qilib o'tiradi lekin sukutida gunoh qilib o'tiradi bir yomon narsani o'ylab shunday bo'lmaganlar deyaptida endi shular bir bibir sharhlayapti birinchisi masalan o'sha uchinchisidan sharhlayaptiki ya'ni, yani tadabbur bilan sukut qilishlari unda bir narsaga qarab o'tirardilar yoki odamlar o'rtasida quloq solib o'tirardilar ammo tafakkur bilan sukut qilishlari u boqiy narsalar foniy narsalarda tadabbur tafakkur qilib sukut qilardilar ya'ni dunyoni o'tkinchiligi oxiratni boqiyligi haqida raululoh saallohu alyhi vasallamga halmlik bilan sabr jamlangandi biror narsa rasulullohni g'azabini chiqarib yuborolmasdi endi bu ham g'azabni chiqarib fe'lga o'tib ketish maqsad qilinyapti rasulullohni g'azablari chiqqan yuzlariga anor donasi toshgandek qizarardi deyilgan bu yerda g'azabini chiqarolmasdi deganda haligi quyish qondan chiqarib yubormasdi o'zini tutaolmay qoladiku odam shunaqa bo'lmaganlar hech qachon va mana keyin sharhlayapti shuni davomida rasulullohni yengiltaylikka undamasdi biror narsa va to'rt narsadan ehtiyot bo'lish rasulullohda bor edi birinchisi bil husna yaxshilikni tutishda ya'ni ehtiyot bo'lganlar degani doim shuni ushlab qolishga yaxshilikni qilishga harakat qilganlar ikkinchisi sahobalarga haq huquqni qoim qilishda ehtiyotli bo'lganlar bironi haqqini o'zlariga o'tib ketishliga yo'l qo'ymaganlar ularga xususan dunyo oxiratni jamlaydigan narsalarda deyapti ya'ni dunyoviy oxirat huquqlarida ham deb keyin davomini keltirilgan ekan bu yerda o'sha şey, ikkita qolgan hislat kelmapdi u boshqa rivoyatlarda kelgan uchinchisi mana qabih narsalarni tark qilishda ehtiyotli bo'lganlar to'rtinchisi ummatga isloh bo'ladigan narsalarda ijtihod qilishda ummatni ahkomlarida ya'ni xullas mana shu mana hasan va husayn roziyallohu anhularni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni siyratlari haqida keltirgan so'zlari buni aslida mm termiziy ham rivoyat qilganlar shamoil kitobida va yana kanzilumal kitobida keladi qo'shimchasi bor ekan mana to'rt narsadan ehtiyot bo'lganlar deganda birinchisi o'sha yaxshilikni ushlashda rasululloh sallallohu alayhi vasallam endi iqtido qilinadigan odamkuular shuning uchun aniq yaxshilik bo'lgan narsanigina ushlaganlar ehtiyot bo'lib ikkinchisi qabih narsani tark qilishda ehtiyotli bo'lganlar odamlar ham undan tiyilishligi uchun uchinchisi ummatni isloh qiladigan narsalarda fikrda ishtihod qilishda ehtiyotli bo'lganlar to'rtinchisi dunyo oxiratni jamlaydigan ne'matlarda qoyim qilishda ya'ni sahobalarga shuni muhyo qilishda ehtiyotli yani bo'lganlar ham shunaqa rivoyat kelgan endi mana sahobalarni sifatlariga yetib keldik ibn jarir tobariy va ibn abu xotim suddiydan rivoyat qiladilar olloh qur'onda aytgankiolimuron surasining bir yuz o'ninchi oyatida sizlar odamlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldinglar deyilgan shu yerda umar roziyallohu anhu aytgan ekanlar agar olloh istasa sizlar eng yaxshi ummatsizlar derdi biz shunday bo'lgan bo'lardik o'shanda lekin olloh sizlar eng yaxshi ummatsizlar demadida sizlar eng yaxshi ummat bo'ldinglar dedi shunda muhammad sallallohu alayhi vassallamning ashoblari ham va ularni qilgan kılgen, ishini qilganlar ham o'shalardek bo'ldi ana endi deganlar ya'ni tushunarlimi farqi olloh oyatda nima deyapti qarang sizlar eng yaxshi ummatsizlar dedimi yo'q sizlar eng yaxshi ummat bo'ldinglar bo'ldinglar degan joyi bor ana shuni farqini aytayaptilar umr agar alloh sizlar eng yaxshi ummatsizlar deganda bu xuddiki sahobalarga xos bo'lib qoladida ammo bo'ldinglar deganida esa bu bo'laveradi degani eng yaxshi ummat ya'ni chiqaveradi u unga harakat qilsa bo'ladi degani ana shuni aytyaptilar demak bu har qanday odam qiyomatgacha mo'min odam sahobalarni fillaridek fil qilsa ana yani shu oyat ostiga kiraveradi degani endi birinchi o'rinda tabiiy sahobalar kiradi shuning uchun ham hozir sahobalar fazlida keltirilyaptibu va yana taaida rivoyat qiladilar roziyallohu bizga zikr qilindi umar ibn xottob roziyallohu anhu mana shu oyatni o'qiganlar sizlar odamlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldinglar degan oyatni so'nga aytganlarki ey odamlar kim mana shu oyatdan bo'lishni istasa olloh unda shart qilgan narsani ado qilsin ya'ni oyat davomida nima deyilgandeyilgan dham, ma'ruf qilasizlar nahiy munkar qilasizlar ana shu bilan eng yaxshi ummat bo'ldinglar degan ana demak shuni ado qilsa odam sahobalar qilgan ishni qilgan bo'lib oyat ostiga kiradi yana abu nuaim hayya kitobida rivoyat qiladi ibn masud roziyallohu anhudan olloh bandalar qalbiga qaradida muhammad solallohu alayhi vasallamni ixtiyor qilib u kishini risolat bilan jo'natdi va ilm bilan tanladi so'ngra yana insonlar qalbiga qaradi rasulullohdan keyin u kishiga ashoblarni ixtiyor qildi keyin u kishining dinini ansori qildi payg'ambarning vaziri qildi azhoblarni endi mo'minlar nimani yaxshi deb o'ylashsa u narsa yaxshidir mo'minlar nimani qabih deb o'ylashsa bu narsa ollohn nazida ham adir va ibn abdulbar ham rivoyat qilganlar buni mas roziyallohu anhudan faqat o'sha şey, musulmonlar nimani yaxshi deb o'ylasa ya? degan joyi kelmagan ekan maqsad mana olloh butun insoniyatni ichidan rasulini tanlab olganidek qalblari tozaligidan xuddi shunday sahobalarni ham tanlab olgan u tasodifiy to'planib qolgan odamlar emas ular butun insoniyat ichidan qalbiga olloh ularni qarab eng toza qalb ekanligidan ularni rasulullohni atrofiga to'dalab qo'ygan kishi o'zi chunki ashoblari bilan bilinadi kimligi uni bir bitta odam bitta o'ziga qarab baho berib bo'lmaydi ana shuning uchun olloh ashoblarni ham tanlagan keyin u kishining diniga ansor qilgan deyapti va nabiyisiga vazir qilgan rasulullohdan keyin bir vazir bo'lib o'rinbosar bo'lib qoldi ular eni shuning uchun mo'minlar nimani yaxshi deb o'ylasa o'sha narsa yaxshi deganliklaridan maqsad bu yerda so'zlardan yerdamo'minlardan maqsad sahobalar sahobalar nimani yaxshi deb ittifoq qilgan bo'lsa o'sha yaxshi narsa ollohni nazdida garchi u qur'onda hadisda kelmagan bo'lsa ham mo'minlar ya'ni sahobalar nimani yomon deyishgan bo'lsa o'sha narsa yomon ollohni nazdida garchi u qur'onda hadisda ochiq kelmagan bo'lsa ham chunki bu ijmo bo'ladi ijmo keyingi avlodda ham o'zi hujjat deyilgan endi sahobalar avlodida batariq batai hujjat bo'ladi ana shuning uchun ham hozir sahobalarni hayotini o'rganyapmiz ularni to'g'ri deb bilgan narsasi to'g'ri noto'g'ri deb bilgani noto'g'ri chunki o'sha toza qalb egalari ular olloh bekorga tanlamagan demak mo'minlar nimani yaxshi deb o'ylasa deganda bu hamma mo'min degani emas bu ya'ni qayerda bir yigirmata mo'min to'planib bitta narsaga yaxshi deb qaror bersa o'sha yaxshi bo'lib ketavermaydi bu sahobalar nazarda tutilgan yana abu nuaym abdulloh umar roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar kim ergashmoqchi bo'lsa o'lib ketganlarga ergashsin ularki ashobi muhammad sallallohu alayhi vasallam bu ummatning yaxshisi edilar qalbi eng tozasi ilmi eng chuquri takallufi eng kami edilar u qavm olloh ularni payg'ambariga suhbat bilan ixtiyor qildi ya'ni sahoba qilib dinni tarqatishlikka ixtiyor qildi ularni xulqlariga o'xshashshga harakat qilinglar ularni yo'llariga o'xshanglar ular rashobi muhammad sallallohu alayhi vasallam to'g'ri hidoyat usta dilar kabaning robbisiga qasam deganlar mana o'lib ketganga ixtido qilsin degan gapdan ham maqsad nima ekan sahobalarga ergashsin keyin chiqqan avlodlardan ko'ra xususan ixtilof o'rnida sahobalarni gapiga shuning uchun boshqani gapi teskari kelib qolsa sahobalarni gapi olinadi ular eng qalbi toza ilmi eng chuqur takallufi eng kam deyapti takallufi kam degani ya'ni behuda narsalarni gapirishmagan yoki bir qiyinlashtirishmagan dinni borini bor degan yo'g'ini yo'q yog degani hattoki bir ilmda ham qarasangiz sahobalarda mana tahorat qanaqa qilinadi deyishsa sahobalardan so'rashsa bitta obdastada suvni chaqirib shunday tahorat qilib ko'rsatib bergan uni bir alohida bir katta bir tantana qilib soatlab sharhlab unaqa qilishmagan oddiy qilib hamma narsani shunaqa tushuntirishgan yana rivoyat qiladi abu nim ibn masud roziyallohu anhudan aytadilar ibn masud odamlarga aytganlar sizlar ro'zalar namozinglar ishtihodilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning asxoblaridan ko'pdir deganlar lekin ular baribir sizlardan yaxshi odamlar aytishganki nimasi bilan ya abdurahmon ya'ni ibn masud u kishi aytganlarki chunki ular dunyoda zohid oxiratga rag'batli edilar din faqat yotib turib namoz o'qiverish yoki ro'za tutaverish emas qancha ana shunaqangi namozxon naflda aytyapman ya'ni ro'zadorlar borki lekin shunday qalbi marzga to'lib ketgan bo'ladi kuyunchoq hasadgo'y alamzada bunaqa odam sahobadan yaxshi bo'ladi meni shuncha namozni ro'zasi bilan hech qachon sahobalarda bag'ri kenglik ochiq ko'ngillik mana shu ziqnamaslik shunaqa hislatlar bo'lgan keyin dunyoga zohid oxiratga rag'batlik deyaptilar hozir shunaqangi namozxon ro'zadorlarni ko'ring ozroq sizga haqqi o'tib ketsa hech qachon rozi bo'lmaydi demak bu odam dunyoga rag'batlik degani oxiratda olaman degan narsani tushunmaydi yoki kechib yuborishni bilmaydi ana shuni sahobalarni xulqi demak o'rganish kerak dunyoga bee'tibor bo'lish va oxiratga rag'batlik bo'lish ular o'shasi bilan afzal bo'lgan buni alomati ular dunyoga bee'tibor bo'lganini dunyo shunday oqib ketgan oqib kelgan paytda ularni oyog'i ostiga manaxar bilan boshqa bilan dunyo oqib keldi o'shanda ular biznes qilib qolishga o'shani ortidan bir tirikchilik qilib qolishga harakat qilmagan yana jihodini yani davom ettiravergan da'vatini davom ettiravergan bo'ldi endi bir o'n yil besh yil qildik desa bo'lardiku yo'q to'xtamagan baribir ham va yana abu voildan rivoyat qiladi ya'ni abu noim aytadilar men yoki aytyaptilar abdulloh ya'ni ibn maud bir odamni eshitib qoldilar u odam aytar ekanki dunyoda zohidlar qani oxiratga rag'batliklar qani deb qichqirib yotibdi ekan shunda abdulloh masud qarab turib unga aytgan ekanlar ular jobiya ashobi edilar jobiya degan joy bo'lgan shomda damashq yaqinida sahobalar shom fathida o'sha yerga to'planganlar o'sha yerdan tarqalganlar o'sha yerdan jihod bo'lgan o'sha sahobalarni nazarda tutyaptilar xullas ya'ni ular o'sha yerda edilar deyaptilarda de, sen aytayotgan so'rayotgan bu odamlar o'sha yerda musulmonlardan besh yuztasi bir biriga shartlashdi o'ldirilmaguncha ortga qaytmaymiz deb sochlarini qirib dushmanga yo'liqib qatl bo'lib ketdilar ulardan faqat bitta xabar qiladigan odamgina qoldi mana ana shuning uchun ham yuqorida aytganimizdek ularda shu dunyoga zohidlik oxiratga rag'batliligini alomati shomni fathida besh yuzta sahobalar o'zaro kelishib olgan ollohga qasam o'lmaguncha ortga chekinmaymiz deyishgan va hammalari qatl bo'lib ketgan keyin bitta ulardan xabar qiladigan odam qoldi deyapti ya'ni shshuncha odam qatl bo'lib ketdi deb kimdir ke kim ko'rib qolgan odam aytib bergan sochlarini qirib kirib ketdilar deganligi ya'ni bu boshlari kesilishligiga ishora qilib kirib ketishgan sochni qirib kirib ketganlaridan maqsad endi bunaqa odamlar qiyomatdan avval ham keladi mana o'sha malhamatul kubro jangida aytilingan qiyomat alomatlarida buni sharhladik musulmonlar bir guruh shunaqangi shartlashuvchilar chiqarishadi o'limga bayat berib jangga kirib ketishadi deganlar yana bir guruh shunaqalar yana bir guruh shunaqalar chiqadi keyin oxiri o'sha rumliklarni mag'lub qilinadi va yana ibn umardan rivoyat qiladi u kishi bir odamni eshitib qoldilar yuqoridagidek dunyoda zohidlar qani oxiratga rag'batlilar qani deb yotgan ekan keyin shunda ibn umar u odamga nabiy sallallohu vasallamni abu bakr umar roziyallohu anhuni qabrini ko'rsatgan ekanlar sen so'rayotganlar mana bu yerda degan sen shularni so'rayotganmiding deganlar yana abu naim yoki ibn abu dunyo ekan ibn abu dunyo rivoyat qiladi abu arokadan men ali roziyallohu anhu bilan namoz o'qidim bomdod namozi edi keyin u kishi o'ng tarafga burildilar birpas turdilar ustlarida g'amginlik bordek turdilar keyin quyosh masjidning devoriga nayza bo'yi tushganda ikki rakat namoz o'qidilar ya'ni quyoshni chiqarib shuruq namozi o'qiyaptilar so'ngra qo'llarini chappardilarda aytdilarki ya'ni qo'llarini chappar degandan taajjublanib deganda ya'ni Allohga qasam men muhammad sallallohu alayhi vasallamning ashablarini ko'rdim bugun ularga o'xshayotgan biror narsani ko'rmayapman dedilar yani odamlarda de, sahobalar sifatlari yo'qolib ketganligidan taajjublanyaptilar ular sap sariq bo'lib tong ottirardilar bu nimadan kinoya ular ochliklaridan ranglari so'lib ranglarida bir rang qolmay ketgan sap sariq bo'lib tong otdirarganlardan maqsad shu va uyqulari kamligidan kunduzi bilan jihod qilishgan kechasi bilan namoz o'qishgan ana shuning uchun sap sariq bo'lib tong ottiradilar deyapti shosan g'ubron sochlari to'zib g'ubor bosib tong ottirardilar ya'ni o'zlarini jonlarini aymaganliklaridan ishora bu kir bo'lib yurish kerak degani emas lekin endi ular o'zini ayamagan ularni peshonalari o'rtasida xuddiki echkining tizzasidek narsa bo'lardi ya'ni bu ko'p yerga sajda qilaverganlardan joynamoz bo'lmagan ularda peshonalariga qutir tushib ketgan echkining tizzasidek degani shu ular ollohga sajda qilib qiyom turib kechani o'tkazardilar ollohni kitobini tilovat qilardilar peshonalari bilan oyoqlarini o'rtasini almashtirib dam oldirtirardilar ya'ni bu degani masalan uzoq turganlar oyoqlari og'rib ketsa uzoq sajda qilib oyoqlarini dam oldirtirib oldiirolishgan peshonalari og'rib ketsa keyin uzoq qiyom turib peshonalarini dam oldirishgan maqsad o'sha qiyom bilan sajdani uzun uzun qilganliklari tong bo'lganda keyin ollohni zikr qilardilar va shamolda shamollik kunda daraxt egilgandek egilib qolardilar ya'ni bu yerda endi ularni o'ha tongda charchab tong ottirishliklaridan kinoya ligi shamollik kunda daraxt qanday egilib qoladi mana shunaqa va ular doim ko'zlarida yosh turardi kiyimlari ho'l bo'lardi va allohga qasam ular lekin shunga qaramay xuddiki g'ofildek bo'lib kech o'tkazardilar tongda maqsad ya'ni bu ishni ular hech kimga ko'rsatmaganliklaridan g'ofildek bo'lib kech o'tqazardi degani ya'ni hech kimga o'zini sezdirmagan yig'laganini kiyimi ho'l bo'lganini keyin ali roziyallohu anhu shu gaplarni gapirgandan keyin turib ketdilar qaytib u kishini xursand kulgan holda ko'rilmadi ali roziyallohu anhu ya'ni rasulullohni sahobalarini o'sha davrini sog'inganlarda shu bilan hech xursand ko'rinmadilar oxiri keyin ko'p o'tmasdan ana ibn muljam abdulloh fosiq havorij u kishini o'ldirib ketdi endi sog'ingan bo'lgan ekanlarda rasulullohni ashoblarini olloh ularni oldiga olgan u kishini qarang kim nimani yo'lida xizmat qilib qoladi bu odam ibn u'ljam havorij ali roziyallohu anhuni o'sha istagan işte narsasiga yetkazdi u kishi o'sha ashoblarni sog'ingandilar sheriklarini shularni oldiga ketdilar zamon o'shandayoq o'zgarib Uz ketgan bo'lgan ekanda qarangz zamonidayo'q rasulullohni zamonidagi holatni odamlardan topolmayotganidan shikoyat qilgan bir voyatni mana bidoya nihoyat ibn biy ham keltirganlar va ibn asakir va boshqalar yana abu nuaim rivoyat qiladi abu solihdan ziyoro ibn zomratul kinoi degan kishi bu kishi ali roziyallohu anhuni ashoblaridan bo'lgan muoviy roziyallohu anhni oldiga kirganlar ya'ni ali roziyallohu anhu qatl qilinib ketganlaridan keyin xilofat xilofot moga o'tgandan keyin moliy roziyallohu anhu shunda menga aliyni sifatlab ber deganlar endi bular bir biriga bir muxolif bo'lganku ali bilan moor roziyallohanu shuning uchun yuqoridagi kishi abu soi nima ziyora zomira aytganki meni af eting bundan ymi mo'minin degan ya'ni sizni de ko'nglingizni ortib qo'yishim mumkin deb o'ylaganda alini de maqtab ammo mu rozizallohu anhu qo'ymaganlar seni af etmayman aytib berasan deganlar ali de sifatlarini bu ham endi mur roziyallohu anhuni baribir insofi adolatidan o'zlaridan nima jihatlari afzalligini bilishni istaganlar keyin u yuqoridagi zra zom aytdiki agar lobut bo'lsa aytish endi aytaman dedi u kishi g'oyasi uzun kishi edi ali ya'ni juda bir katta katta g'oyalar qilib yurardi demoqchi quvvati qattiq shiddatli gapirsa fasl uzib kesib gapirardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatlarida vasallamni sifatlaridaam buni hukm qilsa adolat bilan hukm qilardi ilm uning har tarafidan buloq bo'lib otilib chiqardi gapirsa hikmat bilan gapirardi dunyo uning zebu ziynatidan yiroq edi va tunni va uni qorong'isini yoqtirardi ya'ni kechqurun ibodat qilib olloh bilan mashg'ul bo'lish uchun va ibrati chuqur odam edi ibrati chuqur deganda de, bu yerda bir ma'nosi buni yosh abra deganda de, maqsad ya'ni ko'z yoshi mo'lkul odamni yani, ko'p yig'laydigan ta'sirchan kishi edilar yani. fikri uzun ko'p qo'lini chapparardi ya'ni ko'p narsalardan taajjublanib qo'yaverardi ya'ni qo'lini chapparish aytdikku arablarda taajjublanishdan kinoya ko'p narsalardan taajjublanib qo'yardi o'ziga o'zi gapirib yurardi ali roziyallohu anhu yani bu ham shu o'zilarini o'zlari isloh qilganliklaridan kinoya libosdan kaltasi u kishiga yoqardi dabdababozlik qilib kiyimlarini sudrab yurmaganlar taomdan qattig'ini yoqtirardi yumshoq taomni emas va bizni ichimizda o'tirsa bizni birimizdek o'tirardi ya'ni xalifaman deb tepaga chiqib olmaganlar oddiy odam bo'lib o'tirganlar va so'ragan narsamizga javob berardi va bizga yaqinligiga qaramay lekin unga biz haybat qilib gapira olmasdik ya'ni yaqin oddiy odamdek tutgan o'zlarini lekin baribir haybatli bo'lgan hech odamlar hat sig'ib gapira olmasdi maqsad yani, yani bu yerda ba'zi odamlar o'ylaydiki ya'ni hurmatni saqlash uchun odamlarga juda yaqin bo'lib ketmaslik kerak deb o'ylaydi ana shunga hozir teskari gapda bu shunga raddiya beryaptilar ya'ni qanchalik odamlarga yaqin bo'lib ketsa ham odam o'zida bir haybat bo'lsa haybatlik ko'rinaverar ekan tabassum qilsa terilgan durlardek tabassum qilardi tishlari ko'rinishligini aytyapti din ahlini buyuklarni miskinlarni yaxshi ko'rardi quvvatlik odam ham uni oldida botilga tama qilolmasdi va zaif odam uning adolatidan umidini uzmasdi men u kishini ba'zi o'rinlarda ko'rdim kechqurun qorong'uligi tushganda yulduzlar ko'ringanda mehrobga bordilarda soqollarini ushlab ilon yoki chayon chaqqan odam qanday to'lg'onsa zahardan ana yani shunday to'lg'onib yig'lab mahzum bo'lib ibodat qila boshladi men haligacha qulog'imda deyman u kishi aytardi ey robbimiz ey robbimiz deb duo qilardi deyapti so'ngra dunyoga qarab aytardi sen meni aldamoqchimisan menga sen o'zingni ko'rsatasanmi hayhot hayhot menga o'zingni ko'rsatolmaysan meni aldaolmaysan dedi ya'ni endi bu o'sha ali rozilh anhu halifa bo'lgan paytlarida qilgan ishlarida e, buni hech kim ko'rmagan tasodifan ko'ryapti mana bu odam qorong'uda e, yig'lab o'zlariga o'zlari yani gapirib mana dunyoga shunaqa deyaptilar sen mendan boshqani aldaolasan meni aldaolmaysan dedi men seni uch taloq qilganman dedi dunyoga seni umring qisqa majlising haqir xataring xataring deganda maqsad sharafing ya'ni sharafing oz oh oh dunyoda oxiratga zaxiramiz oz safar esa uzon uzun, uzun. va yo'l esa qo'rqinchlik derdilar keyin mana shu gaplarni ali roziyallohu anhuni sifatlarini sifatlab bergandan keyin mor rozizyalhu anhuga qara morozizalhu ahu yig'layotgan ekan keyin yig'layotganini kiyimiga artib berkitdi moviya deyapti va moviyani atrofidagilar ham yig'ladi yani bu ham aytdik muor rozallhu anhuni adolatidan ali roziyalohu anuni fazlini tan olgan uncha muncha odam shunaqa paytda raqibini fazli gapirilaversa kuyib ketadi unchalik emas sunday oshirib deb deadi keyin mooroazallhu aytgan ekanlar kaza kana abu hasan rohimulloh haqiqatdan abu hasan rohimaulloh shundaydi yani. deganlar endi nima uchun urishganlar unda deysiz qarang tan olyaptilar afzalliklarini qarang endi baribir shunaqa tavillar bo'lgan usmon roziyallohu anhuni qatlida qotillarga siz boshpana berib o'tiribsiz degan tavillar bo'ldi baribir shubhalar bor edi lekin tan olish ham katta mardlik keyin aytdilarki ey ziror ali qatl bo'lganda sen qanday xafa bo'lding nima qanday hislar o'tdi sendan degan u aytdiki bitta bolasi bor ayol bolasi so'yib ketilsa qanaqa bo'lsa shunday bo'ldim men degan ekan masalan bitta ayolni uch to'rtta bolasi bo'lsa ham bitta bolasi o'lib qolsa unchalik qiynalmaydi lekin bittayu bitta bolasi o'lib qolsa bir ayolni so'yib ketilsa yanai bag'rida qanaqa ahvolga tushadi ana shunaqa ahvolga tushdim degan meni ko'z yoshim to'xtamadi degan o'sha ayolni ko'z yoshi to'xtamagandek va uni huzni tinchimagandek meni ham huznim tinchimadi deb keyin turib chiqib ketdi ziror ya'ni alro anhuni ashoblaridan bo'lganda u yana ibn abdulbar istiob kitobida keltirganlar hirmoziydan bu hamadonlik bir kishi u o'sha ziror a yuqoridagi kishidan shu yuqoridagi ma'noda rivoyatni keltirgan ya'na abu a ham qotadidan aytadilar qotada ibn mardan so'raldi nabiy sallallohu alayhi vasallam ahoblari kularmidi endi bosqa narsaga o'tib ketdi bu yerda bo'ldi yuqoridagi qissasi tugadi ya'ni hozir biz sahobalarni fazini o'tyapmizn hammasini keltiraveryapti fazilatini xullas ibn mardan so'rashyapti rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ashoblari kularmidi degan nima aytdilarki ha kulardilar lekin iymon qalblarida tog'dan katta bo'lib degan ya'ni iymon degani u haligi humrayib turish degani emas qooq solib turish o'shanaqa odam juda taqvodor degani emas kulaverardi lekin iymon u qalbda bo'ladi tog'dan katta turardi deyapt yana hannot rivoyat qiladi said ibn umar al qurashiydan umar roziyallohu anhu yaman ahlidan bir guruh kishilarni ko'rdilar bir jamoat kelibdi ya'ni ularni egarlari teridan tikilgan ekan ya'ni bu sodda hayot kechirishlaridan kinoya teridan egariga o'rindiq tikib safarlarda shunaqa qilib kelishgan shunda ularni haligi bir zohidligini viqorini ko'rib umar roziyallohu anhu yaman ahlini ko'rib aytgan ekanlar man ahabba an ila shabahin bi ashabi rasulillahi alayhi vasallam kim rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ashoblariga o'xshash odamlarni ko'rishni istasa mana shularga qarasin deganlar yamandan kelgan mana shunaqangi teridan tikilgan o'rindiqlarda o'tirib kelgan odamlarga haligacha ham yamanda shu tavozu saqlanib qolgan ko'ring yamanliklarni mana shunaqa xislati bor kamtar ha, sodda hayot kechiradi oddiy ana shu rasululloh salllou layhi va ahoblarini sifati endi bugun o'zini musulmon sanagan odamlarda o'sha hayot xoloq qol hayot deb sanaladi aslida sahobalarni hayoti o'sha yana hokim mustadrakda rivoyat qiladi abu saidil maqburiydan abu ubayda roziyallohu anhu tounga chalinganda ya'ni shomda vobo tarqaganda u kishi ham kasallanib shunda vafot etganlarda o'shanda aytgan ekanlar ey muoz odamlarga namoz o'qib ber deganlar namoz roziyallohu anhu namoz o'qib berdi odamlarga ya'ni aslida amir abu ubayda bo'lgan amir namoz o'qishi kerak lekin kasalliklari uchun moozga namoz o'qityaptilar keyin de. abu ubayda vafot etdilar keyin mooz odamlar ichida turib xutba qildi aytdiki ey odamlar ollohga gunohinglardan tavba nas qilinglar haqiqiy tavba ya'ni chunki ollohning bandasi ollohga yo'liqmaydi qaysiki bir banda gunohidan tavba qilib yo'liqsa ollohga haqki uni gunohini kechirish deganla işte ya'ni tavba qilsang olloh kechiradi demoqchilar so'ngra aytdilar sizlar ey odamlar shunday bir odam bilan musibatlandinglarki ollohga qasam men ollohni bandalari ichida unaqasini ko'rmagandim deganlar ya'ni o'sha abu ubayda roziyallohu anhuni vafot etganliklarini ishora qilyaptilar shunday odam bilan musibatlandinglar ya'ni shunday odam vafot etdiki men ollohni bandalari ichida unaqangi ginasi kam odamni ko'rmaganman hech kimga ki, ginalik bo'lmagan ko'ngli toza odam va birovga zarari uzoq odam ya'ni zarar tegmaydigan oqibatni qattiq yaxshi ko'radigan oxiratni yani haloyiqqa g'amxu'r odam edi unga rahmat tilanglar so'ngra sahroda unga namoz o'qinglar borib ya'ni bobo bilan endi vafot etganliklari uchun sahroda namoz o'qilganda va keyin aytdilarki ollohga qilsam sizlarni ustinglarga unaqangi boshliq kelmaydi endi dedilar odamlar keyin jamlandilar abu ubayda roziyallohu anhu chiqarildilar moziz roziyallohu anhu o'tib janoza o'qidilar keyin u kishini qabriga olib kelinib qabrga kirilganda mooz roziyalohu anhu olib kirdilar va amr ibn u kishini lahatga qo'yishganda chiqib ketishdida ustlariga tuproq tortishdi shunda ibn jabr aytdilarki ey abu ubayda men sizga endi shunday sano aytaman maqtov lekin botil gap gapirmayman men qo'rqamanki agar botil gap gapirsam menga ollohdan bir norozilik yo'liqishidan ya'ni yuqorida maqtadilarku va yana maqtamoqchilar hozir lekin botil maqtovni gapirmayman ollohdan qo'rqaman botil menga qiyomatda yo'liqishidan deyaptilar de yani, bor narsani maqtayman dedilarda de. aytdilarki de. siz ollohga qasam men bilishimcha ollohni eng ko'p zikr qiladiganlardan yerda xotirjam yuradiganlardan johillar xitob qilganda salomat bo'l deb ketadiganlardan edingiz va infoq qilsa isrof ham qilmaydigan qizg'anchiqlik ham qilmaydigan o'rtachalardan ediz va siz muhbitinlardan edingiz muhbitinlar xoshiin xushu qiluvchilar degani haj surasini tafsirda aytdikku va tavozuli edingiz yetimga miskinga rahmlik bo'lgan kishilardan xoinni mutakabbirni esa yomon ko'radigan odam edingiz deganlar geni. yana toboroniy rivoyat qiladilar ribi ibn hiroshdan abdulloh -ki yani ibn abbos roziyallohu anhu moo roziyalohu anhuni oldiga kirishga izn so'radilar u kishini oldida qurayshni qabilalaridan kattalar o'tirgandi ya'ni oldida said ibn ibnoz o'ng tarafida o'tirardi mo roziyallohu anhu ibn abbosni kelayotganini ko'rganda saidga aytdilar ey said ollohga qasam men hozir ibn abbosga shunday masalalar tashlayman javob berishga qiynalib qoladi sinayman demoqchilar ya'ni shunda de, said aytganki ibn abbosdek odam sizni savolingiz bilan qiynalib qoladigan odam emasu degan ya'ni faqih kishi deyaptida de, sizni savolingizga hech qiynalib qolmay javob beradi deb ibn abbos o'tirdi m roziyalohu unga aytdilar abu bakr roziyallohu anhu haqida nima deysan dedilar ibn abbos aytdilarki olloh rahm qilsin abu bakrni deyman qur'onni tilovat qiluvchi edi va moyillikdan uzoq edi e'ndi yani hech kimsaga ki moyil emas faxshdan g'ofil edi va munkardan qaytaruvchi edi dinini yaxshi biluvchi edi ollohdan qo'rquvchi tunlari qoyim kunduzlari soyim dunyodan salomat va xalqqa adolatli bo'lishga qasd qilgan kishi edi yaxshilikka buyuruvchi unga o'zi ham boruvchi o'zi ham qilardi amal yani hamma holatda shukur qiluvchi edilar va allohga qasam ertayu kech zikrda edilar va nafsini manfaatli narsaga majbur qiluvchi edilar ashoblaridan taqvo bilan ustun bo'ldilar kafof ya'ni qanoat bilan ustun bo'ldilar zuhd iffat yaxshilik ehtiyot ya'na zuhd bilan ustun bo'ldilar vau kishiga la'nat aytgan kishilarga yoki u kishiga ya'ni salbiy narsalarni gapirgan kishilarga qiyomat kunigacha ollohni la'nati bo'lsin deganlar <laughs> ya'ni o'sha shiyalarga tegishli endi abu bakr roziyallohu anhuga yomon gaplar gapiradigan salbiy gaplar ya'ni maqsad mana bu abu bakr roziyallohu anhui fa keyin morozialoh anu aytdilar bn abbosga umar ibn hottob haqida nima deysan abbos aytdilarki alloh rahm qilsin abu hafsni deyman umar roziyallohu anhuni kunyasi allohga qasam u kishi islomning xalifi ya'ni yordamchisi edilar yetimlarning boshpanasi iymonning o'rni zaiflarning himoyalanadigan joyi va musulmonlarning markazi edilar haloyiqqa qal'a musibatga yordamchi ollohni haqqini sabr bilan ajr istab qoyim qiluvchi edilar ollohni dinini olloh dinini zohir qilgunga qadar shunday bo'ldilar diyorlarni fath qildilar va butun yer yuzini qit'alaridi burchaklarida allohni izmi zikr qilindi u kishi sababidan demoqchilar ya'ni islom butun yer yuziga tarqadi va quruqlik <türkli> u suvga deyaptilar mana yaylov o'tloqqa vodiyga hamma joyga islom tarqadi sababidan va fahsh paytida vuqorlik ya'ni fahshga munkarga ham parvo qiladigan emas undan vuqori bilan o'tib ketadigan shiddat va to'kin sochinlik paytida ham shukur qiluvchi edilar va olloh uchun hamma vaqtda zikr qiluvchi edilar ollohni ya'ni va u kishini ham yomon ko'radigan kishilarga qiyomat kunigacha hasrad kunigacha allohning la'nati bo'lsin dedilar bu ham shu osha tegishli ya'ni keyin mobr oianhu aytdilarki usmon ibn affon haqida nima deysan ibn abos aytdilar olloh rahm qilsin abu amirni deyman yani mon u u kishi e, navaralarning yoki e, qudalarining eng karamlisi edilar ya'ni bu yerda o'sha u kishi nasl nasablariga e, g'amxo'r bo'lganliklarini aytyaptilar chunki ko'p nasl nasablarini qavm qarindoshlarini siylay rahm qilib mansablarga qo'ydilar ularga katta bir imtiyozlar berganlarku shuni ham fazilatga mana yomonlikka emas ya'ni va yaxshilikda eng bog'lovchi g'oziylarning eng sabrlisi kechqurunlari tahajjud o'quvchi bedor bo'luvchi ya'ni saharlarda ollohni zikr qilinganda ko'z yoshi ko'p edi doim o'ziga foydali narsada tunu kun fikrda edi va barcha hurmatli narsalarga ilg'or edi barcha no najot buvch beruvchi narsalarga harakatchan va halok qiluvchi narsalardan qochuvchi edi sohibul jaysh bu ya'ni mujohidlarga sardor bo'lganligidan sohibul jaysh degani ya'ni yetakchi bo'lganlar bu haligi xosatan tabuk jangida musulmonlarni jihozlab berdilarku shuning uchun sohibulja deb nomlangan armiya sohibi va sohibul berdiar quduq sohibi ya'ni madinada quduq sotib olib vaqf qilib berganlar <laughs> musulmonlarda suvi yo'q bo'lgan u kishi sotib olib suv qilib berdilar va mustafa sollallohu alayhi vassallamni ikkita qizlariga uylangan kuyovlari edilar u kishini hamma yomonlagan kishilarni so'kkanlarni qiyomat kunigacha olloh nadomat bersin ularga deganlar <laughs> bu ham o'sha shiyalarga tegishli usmon roziyallohu anhui so'kadi ular ham keyin m roziyallohu ali ibn abu tolib haqida nima deysan endi nabos aytdilarki olloh ham qilsin abu hasanni bu ham nabosni adolatidan garchi muor rozizallohu anhuni raqibi bo'lsada endi ali roziyalohu anhu lekin fazilni tan olib gapiryaptilar maddohlik qilmaganlar muorozallahn anugaa u kishi hidoyatni bildilar hidoyatning alami alomati degani ya'ni hidoyatning minorasi taqvodorlarning boshpanasi edilar aqlning o'rni edilar ya'ni aqlli edilar yuksak ko'rkamligi yuksak odam edi ya'ni bunday qaraganda ko'rkamligi qalqib turadigan odam va kechqurunning qorong'isida yorituvchi nur edilar hujjatga chaqiruvchi to'g'ri yo'lga ya'ni o'tgan kitoblarni ham biluvchi yani, edilar kitaplar, kitoblar kitoblarini tavilni qoyim qiluvchi ya'ni ollohni kitobini tafsil qiluvchi degani va eslatmani ham qoim qiluvchi edilar ya'ni oxiratdan oxiratga eslatma oyatlarini tushunuvchi degani hidoyat sabablariga bog'lanuvchi zulm va ozorni tark qiluvchi edilar va halokat yo'llaridan uzoq iymon keltirgan taqvo qilgan kishilarning eng yaxshisi edilar kiyim kiyganlarning eng sayyidi edilar va rido uraganlarning eng sayyidi edilar haj qilgan safo marva o'rtasida yugurganlarning afzali edilar adolat qilib tenglik berganlarni eng kechirimlisi edilar dunyo ahlini eng xutbachisi edilar ya'ni balog'atlik bo'lganlar xutbada illo ambiyolar va nabiy mustafa sollallohu alayhi vasallam va vassallam undan mustasno deyaptilar ya'ni shu rasulullohdan payg'ambarlardan keyingi eng xatib inson edilar va ikki qibla sohibi edilar ya'ni ikkita qiblaga qarab namoz o'qiganlarda masjidla aqso masidla haromga biror muvahid u kishiga teng kelarmidi bu narsada va ayollarning eng yaxshisini eri edilar ya'ni fotimani va siptaynning otasi edilar ya'ni hasan husaynni sibtay nevaralari rasululloh meni ko'zim u kishini no mislligini ko'rmagan va qiyomatga qadar ham ko'rmaydi dedilar kim u kishini no la'natlasa unga ham ollohni la'nati bandalarning la'nati bo'lsin qiyomat kunigacha endi bular muorzu tarafda shunaqalar bo'lgan edigan nosibiylar deb atalgan bularni ammo ibn abbos hech qo'rqmay mana shuni moorozillani oldidagi kishilarga aytyaptilar shuning uchun yuqorida said aytdiku murozlhu ibn abbos hozir savol berib qiynab qo'yaman deganda aytolmaydi shu narsalarni deb o'ylagan bo'lsalar said aytdiki ibn abbos sizni savolingiz bilan qiynalib qo'yadigan odam emas degan keyin tolha bilan zubayrga nima deysan dedi abbosga qarab mu endi ular sahobalar ya'ni faqat o'sha şey, muorozall aua muxolif tarafda turganu bular ham keyin aytdilarki rohmatullohi alayhi deyman dedilar ularga ham ollohni rahmati bo'lsin ular uffatlik yaxshi inson edilar musulmon pok edilar poklanuvchi edilar ikki shahid ikki olim deyman Zelle, zalla zallatan inshaalloh bir adashsa adashibdilar olloh ularni kechiradi inshaalloh bin nusratil qodima ular chunki qadimda dinga nusrat bergan sahoba bo'lgan qadimda yaxshi fe'llari bo'lgan shunda aytdilarki abbosga nima deysan unda otalariga ya'ni aytdilarki abu fazilni otalarining kunyasi olloh rahm qilsin allohga qasam bu kishi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning otasini sherigi edilar ya'ni otani sherigi deganda ukasi akasini nazarda tutiladi rasulullohni amakisi edilar q ya'ni va shu ollohni tanlagan payg'ambarning ko'zini quvonchi edilar ya'ni rasululloh yaxshi ko'rganlar amakilar abbosni odamlarning g'ori edilar ya'ni himoyachisi degani va amakilarning sayidi edilar ya'ni shu rasulullohni amakilarini eng yaxshi saidlaria ishlarda juda ko'zi oliy ya'ni uzoqni ko'ra biladigan oqibatlarda qaraydigan kishi edilar ilm u kishini ziynatlagan u kishini fazli zikr qilinganda fazilatlar yo'qolib ketadi u kishini qavmini e, faxri zikr qilinganda nasablar uzoqlashib ketadi ya'ni eng fazilatli qavmlardan endi rasulullohga borib ulashib ketadi nasablari nega unday bo'lmasin u kishi yer yuzida yurgan insonlarni eng karamlisidir ya'ni bu yerda maqsadlari u kishini tarbiyalagan kishi yurgan turgan kishilarning eng karamlisi edi ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bobolari tarbiyalaganku endi rasulullohni bobolari ham juda bir aqlli odam bo'lgan farosatli odam bo'lgan u kishini shu abbosni o'sha tarbiyalagan shuning uchun ham nega unday bo'lmasin edi bobosini roli bor demoqchi abdul mutolib tarbiyalagandi u qurayshtni ichida yurgan ulov mingan odamlarning eng faxrlisi edi dedilar uni toboroniy ham rivoyat qilgan maqsad ya'ni o'sha yani, yani, ibn abbos mana bu yerda sahobalarni fosundan keyingilarni fazlini aytib berganlar keyingi bob mana birinchi bobga yetib keldik endi shu paytgacha bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni va sahobalarni fazli haqida va siyratlari haqida muqaddama bo'ldi endi birinchi bob babu davo ilaalloh taala va ta ila rasulihi valm ollohga va rasuliga da'vat qilish bobi yani sahobalar qanday da'vat qilishgan shu haqida ularni olloh rasuliga davati qanaqa edi ularga olloh rasuliga chaqirish eng suyukli narsa edi hamma narsadan suyuklik shuning uchun ham shu yo'lda hamma narsani qurbon qilishgan ular odamlar hidoyat topishiga haris edilar allohning diniga kirishligiga rahmatiga kirishligiga haris edilar shunga xalqqa haloyiqqa haqni yetkazishlikka hadis dedilar shunga misollar keltiriladi birinchisi mana hubbu at dava biha da'vatni yaxshi ko'rish va unga qattiq muhabbat qo'yish payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hamma odamlar iymon keltirishiga ke haris bo'lganliklari haqida toboroni ibn abbosdan rivoyat qiladi allohning mana bu so'zida odamlardan faminhum va said deydi olloh badbaxtlar bor baxtlilar bor bu badbaxt baxtlidan maqsad do'zaxiy jannatiylar bu ilohiy qonun odamzod shu ikkiga bo'linadi iloji yo'q shunga o'xshagan oyatlar ko'p qur'onda nimaga tushgan mana shular deganda aytdilarki chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam hamma iymon keltirsa deb paris bo'laverarekanlar ana shunda bu mumkin emas bu deb alloh mana shu oyatlarni tushirgan hamma hidoyatga u kishiga bayat bersa derdilar rasululloh demak qarang to'g'ri alloh endi rasulini shunaqa qilib tasalli bildirgan bu oyatlarda badbaxt bor badli bor deb lekin rasululloh shunaqa qilib yaratilganlari qaniydi hamma hidoyat keltirsa deb asli mana shunday bo'lishi kerak degani odamlarni do'zaxiy qilishga harislik rasulullohni sunnati emas asli asli rasulullohni sunnatlari demak imkon qadar odamlar hidoyat bo'lsin hidoyatga erishsin degan narsa endi bu ichimizdagi mana shu takfirchi jahannamiylikka odamlarni shu ishqivoz shunaqa odamlarga tegishli gap bu shunda xullas olloh haziaa xabar qilardi iymon ollohdan qadimda zikrul avval lavhul mahfuzda saodat bitilgan kishilarga bo'ladi adashish ham xuddi shunday ollohdan zikrul avval lavhul mahfuzda badbaxtlik bitilgan odamlarga bo'ladi alloh olloh jalla payg'ambari sollallohu alayhi vasallamga aytdiki endi siz ular mo'min bo'lmayapti deb o'zingizni halok qilib yuborasiz shekilli agar biz xohlasak ya'ni hamma mo'min bo'lishini bitta oyat tushirardik osmondan bo'yinlari qayrilib o'shanga itoat qilib qolardilar degan olloh ya'ni shunaqangi bitta katta mo'jiza tushrardiki iymon keltirmagan odam qolmasdi demak e, unaqa iymon allohga kerak emas majburlab iymon keltirish ya'ni shuning uchun bunchalik o'zingizni qiynamang deyapti olloh o'zizni halok qilasizmi ular iymon keltirmayapti yani deb mana shuni hozir aytdik rasululloh shu o'zlarini shu darajada ayamagan ekanlarki o'zlarini halok qiladigan darajaga borganlar odamlar iymon keltirsin olloh endi bu rasuliga bu narsada tasalli beryapti lekin asli bu hislat yaxshi hislat demak shu darajada qayg'urish olil haysami aytadilar bu hadisni isnodida ishonchli kishilar bor illo ali ibn abu tolha degan odam ibn abbosdan eshitmagan ya'ni hadisni isnodida bitta zaiflik bor lekin ma'nosi to'g'ri oyatlar buni yani. qo'llab quvvatlaydi endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qavmlariga abu tolib vafot etgan paytda davatni taklif qilganlari Ibn Ab jari rivoyat qiladilar ibn abbos roziyallohu anhu abu tolib kasal bo'lgan paytda o'lim oldidan ya'ni uni oldiga bir jamoat quroyshiklar kirgan ularni ki ichida abu jahl ham bor edi aytishdiki bu seni jiyaning ya'ni rasulullohni maqsad qilishyapti olihalarimizni so'kyapti unday qilyapti yani. bunday qilyapti deb yomonlashdiyani unday deyapti bunday deyapti deb hamma narsani gapirishdi sen unga bir odam jo'nat uni qaytarsang bo'lardi shunda u abu tolib rasulullohga odam jo'natdi nabiy sallallohu alayhi vasallam keldilar uyga kirdilar va ular bilan abu tolibni o'rtasida bitta kishiga yetarli joy bor edi ya'ni haligi qurayshiklar bilan abu tolib o'rtasida bitta odam o'tiradigan joy bor o'shanda abu jahl anhu qo'rqdi agar abu tolibni yoniga o'tirsalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi abu tolib yumshoqroq bo'ladiki rasulullohni yonida o'tirganinglaridan qattiq gapiraolmaydi ya'ni rasulullohga ana yani shundan qo'rqdida sakrab turib o'sha bo'sh joyga o'tirib oldi ya'ni abu jahl ya'ni haligi abu tolibni yonidagi bo'sh joyga rasululloh o'tirmasin deb yaqinlariga yaqiniga abu tolibni borib abu jahl o'tirib oldi o'sha yerga shuham doim shu botil ahlni alomatida haq bo'lsang nega qo'rqasan yaqiniga o'tiradimi uzoqda o'tiradimi sen haq bo'lsang bu kishi botil bo'lsalar botil botil bo'laveradi yaqin bo'lsa ham uzoq bo'lsa ham botil alomatini alomati shunaqa bo'ladi botilah xullas rasululloh sallallohu alayhi vassallam endi joy topolmadilar va amakilariga yaqin joyga o'tirdilar eshikni oldida ya'ni amakilariga yaqin joy topolmadilar deyapti o'tirdilar o'tirdilaras chunki abu jahl o'tirib oldiku yani, amakilarga yaqin joy topolmay eshikni oldida o'tirdilar xullas keyin abu tolib aytdiki ey jiyan dedi nega qavming seni shikoyat qilyapti ular aytishyaptiki sen olihalarini so'kyapmisan bunday deyapsan ekan bunday deyapsan ekan robiy aytyaptiki hatto rasulullohga ko'p gaplar gapirib tashlashdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam gapirdilar ey amaki men ularni bitta kalimaga istayapman chaqiryapman agar uni aytsalar o'sha kalima bilan ularga arablar bo'ysunadi o'sha kalima bilan ularga ajamlar jizya beradi deganlar ular, ular, ular rasulullohni bu gapidan qo'rqib ketishdi shunda ya'ni yana boshladi bu deyishganda va rasulullohni bu gaplaridan haybat qilishdi va odamlar aytishdiki kalimati vahida bitta gap gapirsak bo'ldimi deyishdi ya'ni tinchiysanmi shunda deganda va aytishdiki nam abika ashron ha otangga qasam ham aytamiz deyishgan bitta gap emas shu jim bo'ling bo'ldi ham aytamiz va nima u gaping deyishdi ayt shunda abu tolib aytdiki ha nima u gaping ey ay, jiyan ayt dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar la ilaha illalloh deyishadi deganlar yana shunda ular qo'rqib turib ketishdi o'rnlaridan kiyimlarini qoqib qoqib shuncha olhan bitta iloh qilar qilarkanmi bu qiziq narsaku bu deyishdi va mana shu o'rinda keyin oyat tushdi mana shu oyat va toki mana degan qismga qadar ya'ni sot surasini shu oyatlari tushdi inamad ham rivoyat qilganlar nasoiy abu xotim jarir hammalari tafsirlarida shuni keltirganlar termiziy ham rivoyat qilgan hasan hadis degan bayhaqi hokim rivoyat qilgan zahabiy maqsad rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana abu tolib o'sha vafot etyotgan kasal paytida ham qavmlarini davat qilib qolganlar shu darajada haris bo'lganlar bo'lmasam o'sha davatni ustidan shikoyat kelib turibdi o'zi rasulullohga shunga qaramay davat qilganlar yo hozir endi shikoyat ko'payib ketdi endi hozir amakimni oldia hijolatchilik shu indamay o'tiring hech bo'lmasa demaganlar endi ko'p juda yam foydalar bor bu rivoyatdan birinchisi masalan inson iloji yo'q da'vat qilgandan keyin ozor kelar ekan uni aylanib o'tib bo'lmaydi va da'vat bilan qavm qarindoshni rioyasini qilishni o'rtasini jamlab bo'lmaydi ekan shuni yaxshi tushunib olish kerak masalan tolib ilmlar xususan ilmga kiryapsizmi iloji yo'q ota onangizni norozi qilasiz iloji yo'q amakingizni tog'aingizni norozi qilasiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam norozi qilganlar ularni lekin bu haq yo'lidagi norozilik bu uchun inson gunohkor bo'lmaydi qavm qarindoshingizni norozi qilasiz qurish norozi bo'lyapti rasululloh salllohu alayhi vasallamdan shikoyat ekan mana da'vat qilgandan keyin odamni ustidan shikoyat tushadi unday qilyapti bunday qilyapti keyin olihalarimizni so'kyapti yani, degann rasululloh salllohu alayhi vasallam asli so'konga odam bo'lmaganlar lekin uni o'sha olihalarni aybini aytganlar shuni so'kish deb talqin qilingan yani. buni hozirgi zamonda sen nega millatingni yomon ko'rasan deb talqin qiladi odamlar siz da'vat qiling odamlar sizga qarab sen nega bunchalik shu o'zbek xalqini yomon ko'rasan deydi aslida siz yaxshilikda inayotgan bo'lasiz lekin tabiiy ekan bu da'vat qilgan odamni shunaqangi so'kyapti haqoratlayapti yomon ko'radi bizni de, bu deb talqin qilishadi keyin da'vat qilgan odamni nozik joylardan tutishga tü harakat qilinarekan mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi abu, abu tolibni rioyasini qilardilar yaxshi ko'rardilar amaki deb ya'ni ana shuning uchun o'sha orqali kelishyapti da'vatchi odam bundan ehtiyot bo'lishi kerak sizni ota onangiz orqali keladimi sizni Siz ta'minlab turgan ta'minotchilariiz orqali keladimi ba'zan har xil yo'llardan kelishadi bu botil ahli o'sha orqali bo'g'moqchi bo'ladi sizni shunga odam to'xtab qolmasligi ki kerak keyin botil ahli haqni himoyachilarga aloqa tiklab olishligiga qo'rqar ekan mana abu tolib bilan yaqindan o'tirib olishliklariga qo'ymayapti hozir ham shunday bu botil ahli haq ahlini amaldorlargami boshqalargami da'vat qilib qo'yishdan qo'rqadi shuning uchun yomon ko'rsatishga harakat qiladi keyin yana eng muhim foydalardanbu rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarang davatda qanaqangi siyosatdan foydalanyaptilar amakilariga aytyaptilarki men bularni shunday bir kalimaga chaqiryapman agar uni aytishsa arablar ularga bo'ysunadi ajamlar jizya to'laydi bu kalima nima ekan la illaha illalloh endi savol la illaha illalloh shu uchun aytiladimi o'zi arablarni bo'ysundirish ajamlardan jizya olish uchun ya'ni bu ikkita gap ham qarasangiz dunyoviy manfaat to'g'rimi tavhid shun uchunmi tavhid jannatga kirish uchunku oxiratni obod qilish uchun ana shuni ham ichimizdagi ko'p johillar tushunmaydi u aytadiki yo'q sen deydi buni qarang o'sha havorijlar bilan saroy mullalar ikkalasi bir xil fikrlaydi mana shunda bir aytadi mana shunda saroy mullalar sen mana o'zing aytib qo'yding maqsading pul seni deydi maqsading seni taxtga o'tirish deydi buni keladi u yoqdan bu yoq ular aytadiki mana bu oxiratga tegishli narsani dunyoga yuyapti deydi yani, rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima uchun shunday deganlar ularni savoiyasiga ko'ra gapirganlar biz musulmon tarzida taxt istamaymiz biz odamlar bizga bo'ysunishligi bizga havas emas yoki jizyo olish odamlardan bu uchun da'vat qilmaymiz lekin endi bir toifa odamlar bor ular dunyoda shu nimagadir erishmasa dinga kirmaydi o'zi birinchi bosqichda aksar odam mana shunaqa bo'lib dinga kiradi dunyoda nimadir unga va'da qilinishi kerak ana shun uchun ham qarang dinni haqiqatini tushungan sahobalarga rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayatda shahodatdan boshqa narsani va'da bermaganlar evaziga jannat ammo dinni haqiqatini tushunmagan mana bunaqangi odamlarga ularga rasululloh allayhi vassallm dunyoviy manfaatlarni va'da beryaptilar arablarni boshi bo'lasan ajamlardan jizya olasan demak dinga kirishga odamlarni qiziqtirishlik uchun iloji yo'q mana shunaqa narsalardan foydalaniladi siz tushunibsiz yaxshi sizga u oxirat jannat uchungina amal qiling deyiladi va haqiqatdan shunday bo'ldi bo'ldihammi mana mana shu gaplarni gapirgan odamlarni zurriyotlari masalan ikrma abu jahl abu sufyonni o'g'li umoir roziyallohu anhu amir bo'ldi yoki ikrima mana jangida jang ishtirok etdi arablar bo'ysundimi ularga ajamlar jizya to'ladimi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan narsa tasdig'ini topdi rasululloh ularga aytganlarki demak bu din sizlarni dunyoda xorlamaydi dunyoda ham oxiratdan avval dunyoda ham izzat beradi nima yo'qotishadi ya'ni shu dinga kirishsa hozirgi odamlarga ham aytiladigan gap shu ana shu dinga kirishayotgan o'zimizni hukumatlarga ham da'vatga kurashadi jihodga kurashadi ulardan nima ketadi qarang ulardan yordam so'ramasak biz ulardan yordam so'ramasak agar shu musulmonlar birlashsa ular qo'rqayotgan islomiy hayot tatbiq bo'lsa o'shu xalqqa ham shu izzatku masalan usmoniylar mana xalifa bo'lgan uh paytda xor bo'ldimi dunyoda haligacha faxrlanyaptiku ulardan arablarni bo'ysundirdi ajamlardan jizya oldi yevropa davlatlaridan sulaymonul qonuniy siyratida aytilinadi fransiya hududigacha yetib borgan sulaymonul qonuniyni mintaqasi hududi ya'ni o'shanda sulaymonul qonuniy eshitib qolgan fransiyada erkak ayollar jamlanib raqs tushyapti ekan bu narsa uyat sharmandalik degan va bizni hududimiz fransiya hududigacha yetib bordimi biz xalqimiz bundan ta'sirlanishidan qo'rqamiz degan erkak ayol aralashib raqs tushishidan fransiyani podshohiga maktub yozgan agar o'sha raqs tushayotganlarni to'xtatib qo'yishsang to'xtatib qo'y bo'lmasam biz borib to'xtatib qo'yamiz ularni degan shundan keyin fransiyada maxfiy raqs tushishgan ayol erkaklar aralash bo'lib endi aytmoqchimanki bu izzatni qarang mana bitta raqs hali u musulmonlar yurtida bo'lgani yo'q u raqs fransiyada bo'lyapti kofirlarni yurtida ana shuni to'xtatib qo'yaolgan shunaqangi izzat nimasi yomon buni arablar shunday bo'ysungandi usmoniylarga mana xalifani olib olishgan halifalikn misrdan abbosiylardan ajamlarni mana shunday bo'ysundirgan bo'lsa buni ortida nima yomon joyi nima nima yomonlik keladi dunyoda ham ya'ni oxiratda ham bor oxiratga ishonmasin ham deylik mayli ular lekin dunyoda mana xor bo'lmayaptiku ana shu uslubda davat qilishka rasulloh salloh ayhi vsallm mana qo'yishga yetkazganlar ular endi kibrdan tushmadi shuncha olihani bitta oliha qilarkanmi bu gap hozirgi zamonda shuncha davlatlarni bitta davlat qilinadimi deyishga o'xshaydi ayni o'sha uslublar faqat hozirgi olihalar bu siyosiy davlatlar bular buga sig'inmayapti odamlar to'g'ri lekin shu siyosatga sig'inyapti nima bo'libti aksincha yaxshi emasmi shuncha siyosatni bitta siyosat qilinsa shu bilan urushlar tugaydi janjallar to'polonlar to'xtaydi hamma qulayliklar yengilliklar odamlar shuni biling bugun mana bizni xalqlarda ayniqsa nimadan shikoyat qilayotgan bo'lsa dunyoviy narsalarni nazarda tutapman yechimi islomiy tizimda masalan odamlar bugun chegaralarda soliqlardan shikoyat qiladi tovarlar olib kirish qiyinligi unga qo'yilgan shartlar o'zini yurtida ishlab chiqarish qiyinligi va hokazo ana shu narsalarni yechimi hammasi shuncha davlatlarda bitta davlat qilishda shunda hamma narsa izga tushib ketadi ha ular bu ajibki bu shuncha olhani bitta olha qilish dedi aslida shuncha olihab deyishni o'zi ajib xuddi shunday hozir ham shuncha davlatni bitta davlat qilish ajibku desa shuncha bir insoniyat bitta odam bo'lib turib shuncha davlatga bo'linib ketishligi shuncha o'zi ajib dini bitta bo'lib xususan irqi bitta bo'lib masalan turkiy millatlarni qarang lug'ati bitta agar ajablanish kerak bo'lsa u gap ularni gaplari ajablanarlik maqsad mana shu uslublarda rasululloh salllohu alayhi vasallam qavmlarni davat qildilar mavzu davom etar ekan keyingi darsda rasululloh sallallohu alayhi vasallam abu tolibga endi vafot etayotgan paytda da'vatni taklif qilib qolganliklari haqida inshaalloh shundan davom ettiramiz allohu alam